Qiz uzatgan odam qiz tomon deydi, bir pog'ona past turishi kerak deydi. Bekorlarni yebsan. Dunyoda necha son bo'lsa, kvadrilliard degan son bo'lsa agar, o'shani yebdi o'sha odam. O'g'il o'stirgan odam bir pog'ona past bo'lishi kerak. Man o'zim kelin qilganman, lekin man bir pog'ona past bo'lishim kerak. Nimaga? Mani o'g'lim mani qudalarimga nima qilib beryapti? To'y hasham bir katta tadbiri yoki bo'lmasa o'sha ayolini uyga olib tashlaganda birrov ko'rinib qo'yadi to'rtta non bilan, to'g'rimi? A u qizini berdi, qaynotasini kiyimlari bormi, qaynonasini kiyimlari bormi, o'sha uyda turadigan kichkina bola, qaynisinglisi, eriniki, hamma kiyimini yuvib, dazmollab, o'ylanib, pokiza asrab, hamma yoqni artib, surtib, islaga qaragan, boshqa qilgan, hamma yoqni saramjon sarishta sizlab, boshqa qilib, yana orada qaynonadan arzimagan narsalarga gap eshitib qolishi bor, shularni anaqa qilib, o'zidan 30 yosh kichkina bola bo'lsa.